Bugundan xudo xohlasa yana bitta poliyamizga kelganmiz. Gilos Navama Sweet Lawrence. Do'stlar, bo'yiga baho berasizlar. Zo'r, xudo xohlasa mana почти 3 metr 1 litrli usulda tayyorlangan ekan ko'chatimiz. Sweet Ariana, Sweet Lawrence mana. Olib kelib ko'rsating tanalarni. Bashbarlarni mana dehqonga bittadan lakni bosamiz. Xudo xohlasa zo'r qarabdi. Mana ko'chati holatlari. Kimga kerak bo'lsa bag'larni ham bunday oling. Mana. O'sha zo'r bo'ylari ichkarilarni olib kelib ko'rsating. Mana 2,5 metr, 3 metr atrofida. Mana bakidan o'zi taniganlar tanidi, Sweetlarni. Mana Sweet Ariana, Sweet Lawrence, Giant Red, Nimba degan navlarimiz bor. Mana bu boshqa nav do'stlar, Nimba bo'ladi. Ko'p do'stlar ko'chatni baquvvatligini bizni guzarishda davom etasizlar. Kimga gilos ko'chati kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Sababi gilosga ko'p talab bo'lgani uchun boshqa o'zimiz chirinka bergan poliyalarga borib, mana shunaqa syomka ishlarini olib boryapmiz. Sababi sorti 100% variantda. Mana uni olib kelib ko'rsating. Mana shular hammasi meva mana. Ikkitalik ko'zlar bor, mana shular hammasi meva mana. O'sha svitlarni birinchilik nishonasini ko'raverasizlar. Videoga bitta like bosib, gilosdan boqqimoqchi bo'lgan, gilosga qiziqqan tanishlarga tez videoni jo'natamiz. Mana bo'ylar do'stlar.